yasribdan keldim xush kelibsan sizni o'g'lingiz bormidi abdulloh degan alhamdulillah yuzlari munavvar o'g'lim bor abdulloh dedi man bani najor qabilasining topshirig'i bilan keldim siz sevgan siz suygan o'g'lingiz abdulloh yasribda qazo qildilar olamdan o'tdilar shu paytgacha juda ko'p musibatlarni ko'rgan bu oqsoqol odam qancha qancha yaqinlaridan ayrilganda ham bunday holatga tushmagan abdulmutalibning oyoqlari o'ziga bo'ysunmay qoldi asta bukilganicha yerga cho'kkalab qoldilar ko'zidan oqqan yoshlari oppoq soqolini yutib yuborgan edi abdulloh o'g'lini esladilar ko'zlaridagi nurlarini esladilar yuzlaridagi istarani esladilar nahot shu o'g'limdan ayrildim dedilar birdan xayoliga endigina ikki oygina yashagan kelini keldi qanday qilib bu gapni aytaman dedilar asta o'zini de qo'lga olib hujra tomon tamam yurdilar ichkaridan kelini chiqib keldi qizim dedilar allohni taqdiri ekan abdullohdan ayrildik yasribda olamdan o'tibdi deydi omina onamiz o'zlarini yo'qotdilar chiqib ketayotganda xayrlashgan erini esladilar har kuni erkalatadigan erini esladilar dunyodagi eng baxtli oilamiz degan kunlarni esladilar yig'lab yubordilar lekin abdulmuttalibni ham omina onamizni ham qalbiga bitta berayotgan rohat bor edi omina onamiz bu rohatni abdulmuttalibga shunda aytdi bobojon tug'ilajak nabirangiz endi yetim tug'iladimi dedilar ya'ni homilador edilar abdulmuttalibni qalbida bitta ilinj bo'ldi har qalay o'g'lim abdullohdan bir meros bor ekanku dedilar allohim mana shu ne'matingga ham shukur dedilar abdullohdan ayrilgan bo'lsam endi nabiram dunyoga keladi dedilar va shu kundan e'tiboran keliniga qiziga bo'lgandek munosabatni bildirib dunyoga kelajak nabirasini o'ta intiqlik bilan kutdilar to'g'ri unga qadar nechta nechta nabiralar ko'rgan nevaralar chevaralar ko'rgandi lekin hech qachon mana shu nabirani kutganchalik kutmagan edi o'zi ham hayron bo'lar boshqalarga aytar shu nabiramni tug'ilishini boshqacha kutyapman hayronman deyardilar qalbida muhabbat jo'sh urardi ba'zi bir g'iybatchi ayollar esa abdulmutalibni gangitib ham bo'lishdi oldilariga chiqib ominani tekshirishga ruxsat bering u homilador emas dedilar boylikka ega bo'lish uchun sizni uyingizda o'tiribdi chog'i homilador ayol bunaqa bo'lmaydi na yuzida bir dog'i bor na ko'ngil aynishi bor hech narsa yo'q homiladorlikni sezmayapmiz tekshiraylik dedilar g'azablangan abdulmutalib la'nat bo'lsin sizlarga meni kelinimni yolg'onchiga chiqaryapsizlarmi dedi kelinimning batnida mening o'g'limdan bo'lgan meros bor inshaalloh u dunyoga keladi sizlar uni yolg'onchi qilmanglar kelinim yolg'on gapirmaydi dedilar bu gap omina onamizga kelganda ki ma'yusgina kulib qo'ydilar xolos chunki o'zlari ham hayron bo'lardilar odatda homilador ayollar shikoyat qilar ko'ngli aynilar qiyinchilikni ko'rardilar lekin omina onamiz esa kundan kunga günde yengillashib borardilar yuzini birorta joyda nuqtadek dog'i yo'q edi ko'zlari ham chiroyli yuzlari go'zal bo'lib borardi hatto bir narsani hech kimga aytolmas edi ba'zan kechalari eshikka chiqqanda bilmasdan oyoqlari bir narsaga turtilib qoqilib ketsa ko'zga <gözge> ko'rinmas sharpalar ushlab qolar edi yiqilmasin deb qolardi hatto bir kini oftobda o'tirganlarida beixtiyor osmondagi yonida turgan daraxtning shoxi bundoq engishib soya qilib turganini ko'rganda yugurib uyga kirib gitti, ketdi qo'rqib ketdilar nima bo'lyapti deb tushunmas edilar nega bunday bo'lyapti atrofimdagilar kim ekan nega men yiqilsam ushlab qolyapti nega men kundan kunga go'zallashib boryapman deb hayron bo'lardilar o'zlarining tanalarida olib yurgan zot hali dunyoga kelmasdan olloh tomonidan ikrom ko'rsatilayotganini sezmasdilar to'qqiz oy ham o'tib ketdi intiliqlar kutishlar orzular nihoyasiga yetdi nafaqatgina bu u ikki oilani abdumuttalib va omina onamizning kutishlari edi bu kutishni maloikalar ham kutayotgan edi butun borliq olam kutayotuvdi arshga ismi yozilgan zotni dunyoga kelish daqiqasi yaqinlashganligi to'g'risidagi xabar butun malokut osmoniga tarqadi siz kutgan daqiqa keldi deb olloh de amr qildi muhammadim muhammad mustafa sallallohu alayhi vasallam hozir tug'iladilar dedi u zotni tug'ilishlarini eshitganda butun farishtalar o'rninlaridan turib ketdilar borliq hayvonlar bir birlariga fasohatlisoni ila muborakbod qildilar oxiri zamon rasuli dunyoga kelyapti deb de, hammaga xabar ketdi inson eshitmadi xolos butun osmon ahli eshitdi farishtalar o'rnlaridan turdilar marhabolar aytdilar shuning uchun ham malud shu joyi kelganda biz ham o'rnimizdan turamiz xuddi o'shalar kabi go'zal bir holat omina onamiz sezdilarki bola tug'ilish arapasi yaqinlashib qolibdi bittagina eridan qolgan merosi bor edi bu ham bo'lsa umma aymana degan qora sho'ra ayol edi boshqa narsa qolmagan umma aymana doya edilar umma aymanani chaqirdi umma aymana man hozir tavallud qilaman shekilli qornimda og'riq ham yo'q lekin g'alati his qilyapman dedi vaqti soat yaqinlashganini ko'rgan umma aymana bunday nodir holatni o'zi boshqara olmayman deb qo'rqqanidan bir necha kishiga doyalik qilgan fotima doyani chaqirib chiqdi qo'shnisi bor edi doya ayol fotima deb fotima doya ham umma aymana ham alloh bulardan rozi bo'lsin tarixda buyuk zotni doyasi bo'layotganidan bexabar edilar ular yugurib chiqdilar qarasalar omina onamiz tavallud holatida turibdilar keldilar atrofida turdilar qizim bardam bo'l dedilar lekin ular bir biriga qarab yelkasini qisib hayron bo'lardilar chunki ayni shu paytda omina onamiz u tomonga qarab bittasi bilan gaplashar u tomoniga qarab bittasi bilan gaplashar tabassum qilar kular edilar ular ko'rmayotgan narsa bu Isa iso alayhissalomning onasi bibi maryam bilan fir'avnning ayoli qur'onda nomi kelgan osiyo onamizning ruhlari edi olloh ularni ham doyalikka olib kelib qo'ydi buyuk bir payg'ambarni onasi bo'lgan bibi maryam muborakbod qilib omina onamizni boshini silar dini uchun diyonati uchun qozonda kuyishga rozi bo'lib qur'onni nomi kelgan osiyo onamiz dalda bo'lardilar fotima bilan ummaymana esa termilib turardi birdan atrofni nur tutib ketdi ulamolar kitobda yozyaptiki mayli deydilar munofiqlar ishonmasin mayli boshqalar buni ertak desin mayli mubolag'a desin lekin bor haqiqat shuki u zot tug'ilganda osmonga nur taralib butun olam ko'rgan deydilar shundoq tug'ildi atrofni nur tutib ketdi umma Aymana mana onamiz hamda o'sha yerda turgan doyi fotima bir biriga ushlanib qoldilar chunki chiqayotgan yiddan mast bo'ldilar bir birlariga termilar omina onamizga qarar chaqaloqqa qarardilar bundan oldin nechta nechta bolaga doyalik qilgan bo'lsa ham bunday mo'jizani ko'rmagan doya fotima bolani qo'liga olarekan subhanalloh dedi bolani kindigi kesilib tug'ilgan edi butun vujudlari jannat surmalari bilan zaytunlari bilan surmalangan zaytunlangan edi eng ajablanarlisi Ummu aymanani ham hatto omina onamizni ham butun o'sha yerda turgan ikki doyani ham taajjublantirgan hayron qoldirgan narsa tug'ilayotgan go'dak qo'li bilan avratini berkitib tug'ilgan edi bu holatni qo'liga olar ekan Fatima doya hayron bo'ldilar omina onamizga qarab sen bola tug'mading farishta tug'ding desam yolg'on bo'lmasa kerak dedi bunday chaqaloqni ko'rmaganman dedi haqiqatda ham bundagi go'zallik chaqaloqdan chiqayotgan hid jannat hidi edi omina onamizni asta qo'liga berdilar qo'liga olar ekan bolasidan ko'zini uzolmay qoldi uzoq termilib turdilar yuzlaridan o'pdilar mahkam bag'riga bosdilarda anchadan beri saqlab turgan ko'z yoshlarini chiqara boshladi ey nurli balam, munavvor balam, hidlari muattar balam, bolam tug'ilibbog' yetim bo'lgan balam, otasini ko'rmagan balam. qani endi otang seni ko'rganda edi bolam dedilar bag'riga mahkam bosdilar butun vujudlari muattarlanib ketdi emizdilar ichkariga olib kirdilar birinchi bo'lib o'zlari emizdilar keyin suvayba degan bir ayol ozgina emizishga yordam berdilar bu suvayba emizishligi bilan amakilari hamza roziyallohu anhuni ham emizganliklari uchun rasulimiz hamza amakilari bilan emikdosh ham bo'ldilar mana shunday bir vujud holatida o'zlarini zo'rg'a ushlab hujraga kirdilarda muttalibga xabar ki yubordilar abdul muttalib ayni paytda taof qilayotgundilar yugurib bordilarda nevara ko'rdingiz dedilar ishonmadilar rostdanmi omina tug'dilar o'g'il tug'dilar saysondan o'tgan odam yosh bolalarcha yugurar edi kitoblarda yozadiki yugurganda choponlari xuddi qanotga o'xshab hilpiragan deydilar yugurib bordilar hujrani shundoq eshigini ochib kirdilarda to'xtab qoldilar keliniga qaradi chaqaloqqa qaradi moshalloh qizim shu bolani sen tug'dingmi dedi shunday nabirangiz abdullohni merosi muborak bo'lsin dedi qo'liga olar ekan keliniga yana bir bor ummaaymana fotima aytgan gapni gapirdi bu bola emas farishtaku dedi yuzlaridagi bu nur munavvarlik muattarlikdan mast bo'ldi qo'liga olib termilib turdilar kavbani taof qildirdilar so'ng so'radilar qizim nima ism qo'yaylik dedilar otajon bir narsani sizga aytmayotgan edim nabirangizga homilador bo'lganimdan beri ikki uch marta bir xil tush ko'rdim tushimda bir ovoz eshitdim sen butun olamni sayyidini onasi bo'lasan u dunyoga kelsa ismini muhammad qo'y dedi dedilar muhammadning tarjimasi maqtalinuvchi zot degan ma'noda bo'lardi ham so'zdan olingan bu gapni eshitishiga abdulmuttalib ham vujudlari qaltirab ollohga qasamki boyatdan beri nabiramga nima ism qo'ysamikan degandim shu muhammad ismi tilimga kelayotguvdi dedi olloh o'zi ixtiyor <laughs> qilgan ism qo'yib butun olamning rahmati bo'lgan muhammad sollallohu alayhi vasallam tavallud topdilar ayni bu voqea mana shu robiyul avval oyining to'qqizinchi yoki o'n ikkinchi rabiyyul avval kuni duyshanba kuni subh sodiqda voqea bo'lgan edi siz bilan bizning ulug' zotimiz muhammad mustafo mana shu kunda taallud